Hammaga salom do'stlar, siz Ray Music kanalidasiz. Bugungi video darsligimizda biz FL Studioga qanday qilib plaginlarni qo'shishni o'rganamiz. Demak, darsni boshladik. Video darslikni boshlashdan oldin sizni ko'rish qobiliyatingizni sinab ko'rmoqchiman. Demak, videoni kichiraytiring va kanal nomi yonidagi ikonkaga qarang. U qizilmi yoki kulrang? Agar kulrang bo'lsa, barchasi yaxshi. Agar qizil bo'lsa, iltimos, shifokorga ko'rining. Demak, testdan o'tgan bo'lsangiz sizni tabriklayman. Endi esa darsni boshlasak ham bo'ladi. Mana bugungi o'rnatiladigan plaginimiz u arxiv formatida. Arxivdan chiqarib olamiz. Mana do'stlar, plaginda o'rnatadigan dastur, mana приложение yozilgan va u yerga so'ngan o'ng tomoni запускать имени администратора va bu yerda standart dasturlarni o'rnatish. Albatta Windows operatsion sistemasida. Demak, next yoki dalее litsenziyaga ruxsat beramiz. Next va endi plagin o'rnatiladigan joyni tanlaymiz. Ya'ni, mana do'stlar, bu meni kompyuterimdagi disklar. Men C diskga o'rnatishni maslahat beraman, chunki u yerda operatsion sistema saqlanadi va C disk to'lib qolsa, kompyuteringiz qotishni boshlaydi. Xo'sh, o'zimizga kerakli joyda papka ochamiz. Va bu fayl manzilini nusxalaymiz. Ya'ni bu yerda kopirovat. Endi esa bu yerda выставить next da. Bu yerda 64 bitli plagin uchun joy so'rayapti. Endi esa 32. Bu yerda ham shuni qilamiz. Endi esa qaysi formatdagi plaginlar kerakligini tanlab olamiz. Menga 32 bitli plagin kerak emas. RTS va AAX bu Pro Tools va Cubase uchun menda ular yo'q. Demak, men o'zimga kerakli formatlarni tanlab oldim. Endi esa next va install, ya'ni o'rnatish. Endi esa next finish. Mana do'stlar, biz plaginni o'z kompyuterimizga o'rnatdik. Endi esa uni FL ga qo'shishimiz kerak. Do'stlar, siz musiqani onlayn tarzda o'rganishni xohlaysizmi? Ya'ni real time'da. Buni barchasi oson. Meni ikkinchi kanalimga obuna bo'ling. U yerda men jonli efir tariqasida darslarni onlayn o'taman. Kanal manzili video ostida. Xo'sh, biz FL Studiodamiz. Bu yerda Options, Manager Plugins, endi esa bu yerda plus va bu yerga haligi manzilni kiritamiz. Ya'ni pluginni joyini. Okay. Endi esa Fin Plugins. Mana do'stlar, FL Studio Plugin Manager orqali barcha pluginlarni skanner qildik va yangi pluginni ham. Demak, bu yerda X. Endi esa mana bu ikonkani bir marta bosamiz va ko'rishimiz mumkin, yondan yordamchi panellar chiqdi. Bu yerda plugin database installated. Agar effect pluginlar bo'lsa effects, instrumentlar bo'lsa generators. Menda instrument va bu yerda new. Mana do'stlar, bir nechta instrumentlar skanner bo'libdi. Menga esa Ample Guitar M2 Lite kerak. Xo'sh, pluginni tekshirib ko'ramiz. Barchasi joyida, endi esa uni saqlab qo'ysak ham bo'ladi. Demak, kerakli pluginni ochamiz. Bu yerda effekt yoki instrumentlar papkasiga saqlaymiz. Menda instrument, generators va bu yerda VST degan papka bor. Siz ham xohlagan papkani ochishingiz mumkin yoki mana bu yerda ko'rishingiz mumkin. Men chiroyli qilib saralab qo'yganman. VST papkasiga bosaman va bu yerda mana bu ikonka Add to Plugin Database. Okay. Ko'rishingiz mumkin, surati bilan plugin saqlandi. Mana do'stlar, agar video darslik sizga foydali bo'lgan bo'lsa va yoqqan bo'lsa, hamda meni mehnatim havoga uchmasligi uchun albatta videoga like bosing va kommentariyalarda o'z fikringizni yozishni unutmang. Xayr do'stlar.